Ka'bai Muazzamaning Ruknul Yamaniy degan burchagi bor. Aylanib kelganda Hajarul Asvad burchagidan oldingi burchak. Ozgina yirtib, toshini chiqarishib qo'ygan. O'shani odamlar istilom qilishadi. Ana shu rukunda Rasuli Akram alayhisolatu vassalomning hadislari bo'yicha 70 ta farishta tayyor turar ekan. Turishar ekan. Ularning vazifasi nima? Vazifasi o'sha yerda turib, kimki "Allohumma as'alukal afva val afiyata" desa, "Allohim, man sendan afvni so'rayman, ofiyatni so'rayman. Bu dunyoyu oxiratda." "Robbana atina fid dunyoni hammamiz bilamiz. Shuni aytsa, haligi 70 ta farishta "Omin, omin" deydi ekan farishtalar. Haligi odamni duosini qabul bo'lishi uchun. Shuning uchun tavofda o'sha rukunga kelganda bilgan odamlar hammasi shu duoni o'qishadi. Chunki hadis turibdi-da.